Statist emas ki yerde oturgan Narbay ve başlık kattakanlar. Statist emas. Ular özünün taklifini veriş gerek. Nima gap bunday bo'ldi? Kim aybdor? Bong urish gerek. Şunun için biz mana şu nuranini ve mahallanın o'zgarishini qildik-ku. Mahalla masalasida ham bizlarda ko'p o'zgarishlar bo'ladi. Nima ketsangiz mahalla raislarini, oyliklarini hali hozirgi sharoitga to'g'ri kelmaganini men o'zim bilaman. Lekin salgina ko'rpamiz torlik qilyapti, torlik. Albatta ularning oyliklarini to'g'rilamasak, hozir mahallaga qo'ygan vazifani bunday ijro etish amalda bajarolmaydi ular. Umuman o'zim to'g'ri tushunaman, lekin ishlaganimizga hali endi 1 yil bo'lyapti. Shuni bilishlaring hammalaring kerak, lekin ayollar bo'yicha men o'zim ham hali oxirigacha yetmayapman. Bitta savol: kerakmi yo'qmi? Xo'sh, kerak ekan. Natija nima bo'lish kerak? Yil davomida 6 oyda nimalarga biz erishamiz?